Assalomu alaykum, hurmatli bizni ashaddiy muxlislarimiz. Bugun 6-iyun dushanba 2022-yil va muxlislarimiz talab va istaklariga binoan bizga ko'p kommentariyadan savollar yo'llabdi. Muxlislarimizdan minnatdormiz. Asosiy ikkita savol yo'llanibdi. O'sha ikkita savollarga bugun javob berib o'tamiz. Birinchisi, o'rdak necha kunda ochib chiqadi? Ikkinchisi, o'rdak tuxumini tozalasa bo'ladimi deb muxlislarimiz yozgan ekan. O'shalarni sizlarga bugun yoritib boramiz. Birinchi savolni yoritishdan boshladik o'zi. O'rdak necha kunda ochib chiqadi? Mana sizlarga bugun o'rdagimiz ochib chiqibdi. Ko'rsatib o'tmoqchimiz. Juda cho'qib bolalariga mehribonchilik qilyapti. Ichidagi tuxumlarini olib tozalab qo'yamizda. O'rdagimizni ikkinchi May kuni bostirgan edik. Bugun 6 29 6 35 kun deganda mana o'rdakchalar ochib chiqdi. O'rdakchalar sizlarga ko'rsataman. Mana o'rdakchalar 35 kun deganda o'rdakchalar chiqishni boshladi. Endi bu o'rdakchalar chiqqandan keyin mana shu ichidagi tuxumchalarni ochilgan po'stloqlarni bunday po'stloqlarni terib olib tashlashimiz kerak. Chunki bu yerdagi qolgan o'rdaklarga, o'rdakchalarga xalal berishi mumkin. Shunchin tozalab ko'rsatamiz uni. Mana bu ochilish jarayonida tuxumlar. Yordam berib yuboramiz mana yuzacha chiqishiga. Mana yana bitta o'rdakcha sog'omon chiqib oldi. Bu tuxum po'stloqlarini yig'ishtirib olib qo'yamiz. Katta o'rdakchalarga, o'rdaklarga berib yuborsagan bo'ladi. Mana o'zlari talashib yeb tashlaydi. Kalsiy bo'ladi o'zlariga. Qancha ko'p tuxum po'choqlarini yesa tuxumlari qalin, mustahkam bo'ladi. Ha, o'rdaklarimizni bolasini sanab korobkaga olamiz. Mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
13. Ve bunu alıp tozalab koysak qolgan tuxumlarni açış için şaroit yaratıp bergan bo'lamiz. Mana qolgan tuxumlarim uchun harakatda açışga tayyorgarlik ko'ryapti. Mana ko'rishlaring mumkin qanday qilib jo'ja chiqyapti. Mana shunday baxtli onlarda ko'rish nasib qilgan uchun bitta like basıp yuboramiz, obuna bo'lib. Mana ana çıktı. Qolgan jo'jalarni svetga, inkubatorga qo'yamiz. Mana hurmatli obunachilarimiz, o'zimiz yasagan qo'rbola inkubatorimiz. Bu yerda mana tarelkaga suv qo'yib qo'yasizlar, ozgina svetni ham juda past qilib qo'ymaysizlar. Chunki svet past qilib qo'ysalaring jo'jalar qizib ketish ehtimoli kuchli bo'ladi. Jo'jalar nobud bo'lishiga olib keladi. Shuning uchun sal balandroq bo'lgani yaxshi. Mana ko'rsatib o'taman uzoqdan. Jo'jalarimiz bir kun shu yerda qurinishib olgandan keyin yana qo'shib yuboramiz. Mana yenasi yana bosib ochib chiqishga tayyorgarlik ko'ryapti. Bu tuxum pochoqlarini olib tashlab yuboramiz. Ikkinchi muxlislarimizdan kelgan savollarga o'rdak tuxumini tozalab qo'ysa bo'ladimi? Mana o'rdak o'zi yotgan payti ham aylantirgan payti tuxumini tozalab yuboradi. Uni tozalasa ham bo'ladimi degan savolga tozalab quruq latta bilan artib qo'ysalaring bo'ladi. Lekin o'zi o'rdak mana shunday joy qilgan payti mana uyasiga o'zini patlarini tashlaydi. Patlarini tashlagan payti aylantirgan payti tuxum o'zi toza holatda bo'ladi. Lekin juda yomon holatda bo'lgan tuxumlar mana juda yomon holatda bo'lgan tuxumlar mana shu holatda bo'ladi, lekin ancha tozalanib qoladi o'zlari. Artib qo'ysangiz ham bo'ladi, tozalamasangiz ham bo'ladi. Ochib chiqaveradi. Qanday qiziqarli savollar bo'lsa kommentariyaga yozib qoldirsalaring izoh qo'ldan kelgancha hamma savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. O'rdak boqishdagi sir sinoatlarni hammasini yoritib boramiz. Bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sog' bo'ling.